Alo. Men katta kuyovimni chaqirib yuborgin, ishim bor edi. Ha, men xonamga kirsin. Ha, ke, kir, kiraver. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Kel, kel. Qaynota. Va, yaxshimisan? Sog'lig'ing yaxshimi? Ishlaring yaxshimi? Chaqirganmidingiz? Ha. Nimaga? Bojalaringga aytgin, to'y boshlab qo'ydim. Ya. Kim uzatyapti o'zi? Qaynonangga uzatyapman. Bojalar при чём bu yoqda? Qarzlarini berishsin-da menga. Ha, qaynota. Chaqirdingizmi? Assalomu alaykum. Chaqirdim-da. Ha, nima gap? Ya, ana yerda xayriyaga basseyn qurilyapti. Xo'p, Bolalarga-da, sen ham bir narsa qo'sh endi shunga, xayriyaga endi. xo'p. Qo'shasanmi? Nima qo'shasan? Bir chelak suv olib beraman hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sal suring aka, men ham o'tiray. Menga qara, uka. Bu qaynota. Biror alaykum assalom. Biror muammo tug'iladigan bo'lsa, men telefon nomerim bor senda. Bor qaynota. Dada bor. O'shani o'chirib tashlagin. Ma.